Yaxshi ishlayotgan xodimni ishini ustiga pul beriladi. Bu O'zbekistondagi restoratorlarni bitta геморрой kasalligi bor. Bu kasallik butun respublika bo'ylab tarqagan. Birorta bir xodimi, menejerimi, u farqi yo'q, oshpazimi, ofitsiantimi, uni buyurgan ishini zo'r bajarsa, zo'r natijalar, yaxshi результат lar, yaxshi достижения larga erishsa, uni ishga ko'mib tashlashadi, pulga emas. U keyin shu zo'r qilib turgan ishini ham fokusi bo'linadi. Ikkita odamni qilishi kerak bo'lgan ishni bitta o'zi qiladi yo uchta odamni qilishi kerak bo'lgan ishni bitta o'zi qiladi, hamma yoqni xalta qiladi. Keyin oxirida "Boshida kelganda yaxshi edi, keyin aynib ketdi" degan gap qiladi. Yaxshi ishlayotgan xodimni ishini ustiga ish berilmaydi. Yaxshi ishlayotgan xodimni ishini ustiga pul beriladi. U o'shanda yanayam yaxshi ishlaydi. U bechora kutib yashayveradi. Uni oyligi bugun ham 10 so'm, ertaga ham 10 so'm. Qachon 20 so'm bo'lar ekan? Bu ish kundan kunga ko'paysa ko'payyapti, kamaymayapti. Bu bechora 20 so'mni kutib kutib oxiri ishdan bo'shab ketadi. Keyin haligi геморрой kasali bor boshliq "Boshida kelganda yaxshi edi, keyin aynib ketdi" deydi. Bu hamma restoranda uchraydigan narsa. Man hamma joyda shu narsani guvohi bo'laman. Pul beringlar, pul. Mard bo'lsanglar, ishlayotgan odamga otib otib tashlanglar, uyalib qolsin.